YouTube ahli, sizlar bilan man Sigma. Anchadan beri YouTube'ga ham video qo'ymayapman. Bir ko'rsam, bir opa challenge yozibdilar. Ya'ni Minecraftda kreativda o'tish. Bu narsa men ancha kun o'yladim. Ya'ni 5 daqiqa oldin o'yladim va kelinglar, shuni speedrun qilib yuboramiz demoqchiman. Ya'ni bu yerda hech qanaqa chat pat deb yozilmagan, shu sababdan nom o'zimizni usullarni qo'llaymiz. Hozir 5 daqiqa. Так. Chiziqcha. Effekt. Собачка demoqchidim. Uzr, do'stlar. Sal xatolik ketdi mendan. S S T R E N T K N G T H Stren N G T H joy tashlaymiz 9 9 9 9 255. Ishladim. Ha, ishladi. Endi o'zimizni krayni chaqiramiz. Hamma taniydigan, mashhurdan ham mashhur Ender Dragon. Summon, buni qilish qiyin emas. Ender pastki chiziqcha Dragon. Do'stlar, men challenge qilishga tayyorman va men ketdim. Baqaki, baqaki. Manjaki monster. Ma. Ozgina joni ketdi. Va Minecraftga yetdi. Bu speedrun 12 daqiqada degani bilmadim. Do'stlar, men bo'ldim. Ko'rayotganingizdagidek, Sigma Rep Ender Dragon'ni yutdi. Endi bu challenge tugatildi.